Джордж Вашингтон Америка Қошмаш Жатларыны ең бірінші президенті деп сапылнады. Джордж Вашингтонны сайлашкан пайтты, бұнда хам разы бұген, бірінші срок өткен, төр елді омады президентлі қыген, кеген екінші срок бұген, яна төр елді омады президентлі қылып, мұна шу дауылатыны башқарген, ва үшінші срок қам, оны ілтымас қылып, ілтымас президентіміз болин деген пайтты, у йоқ деген. Mutlaqo yo'q. Va unga savol bilan murojaat qilishgan. Nima uchun axir xalq sizni sevadi-ku, biz xohlaymiz. Siz yana prezident bo'lishingiz deganda u aytgan. Biz Britaniyadan, ya'ni Britaniya qirolligidan qutulgan paytimizda eng asosiy qiroldan qutuldik. Nima uchun bu yerda o'zimizni boshqa qirolimizni yaratishimiz kerak degan so'zlar bilan Jorj Washington Amerikada shunaqa bir qoida qilganki, barcha prezidentlar uchun hech qaysinisi 3-chi srokka saylanishga qurib yetmaydi desa ham bo'ladi. Chunki agarda bu narsani buyuk Jorj Washington o'ziga, demak, to'g'ri ko'rmagan bo'lsa, demak, boshqa prezidentlar umuman bu narsaga, demak, qarshi bo'lishi shart. Bunda faqat bitta mustasno bo'lgan, ya'ni Roosevelt prezident bo'lgan paytda, endi nima uchun 3-chi srokka saylangan? Chunki u paytda urush payti bo'lgan. Shunga shunaqa bir qoidadan bitta shunda hali isключение deymiz, mustasno bo'lgan. Demak, mana shu orqa tomonda ko'rib turganinglar, bu Jorj Vashington monumenti. Aynan mana shu monument Jorj Vashington Amerikaning birinchi prezidentini, demak, xotirasini qadrlash maqsadida bu qurilgan. Uni tepaligiga e'tibor beringlar, uni balandligi 169 metr. Uni og'irligi 91 ming tonna. Uni eng birinchi o'sha qurilishi shu o'ylangan paytda bu 1832-yil bo'lgan. Bu yerda o'sha Washingtondagi barcha Jorj Washingtonni hurmat qilgan insonlar yig'ilib, bir jamiyat yaratishgan va pul yig'ishgan. Mana shu haykalni, haykal deymiz endi buni, bu sarojanya deymiz, shuni qurishga. U paytda ular 28 ming dollar pul yig'ishgan edi. Lekin 28 ming dollar hozirgi kunda bu qariyb 1 million dollarga yaqin bo'lgan pul. Agarda aniqroq bo'lsa, 800 million dollarga yaqin bo'lgan pul. Ya'ni haligi u kundagi o'sha paytdagi bo'lgan inflyatsiyani inobatga olgan holda. E'tibor beringlar mana shu devorlari. Devorlarining qalinligi pastki tomondan boshlanganda u 4,5 metrdan u tepaligiga boshlab tepasidan shunda tugagan paytda 45 sm. Marhamat, eng tepasida esa bu alyumindan qilingan bir chiroyli demak, ustiga qo'yilgan naqshlar. Atrofi Merlanddan keltirilgan mramor. Lekin eng asosiy bo'lgani bu Xitoydan olib kelingan maxsus tosh. Ya'ni Xitoy xristianlari sovg'a qilishganda mana shu toshni, shu haykalni, demak, qurishgan. O'zi bir agarda xabaringlar bor, bitta yaqinda bir yangi maqola chiqqan. Dunyoda hamma narsani, o'sha dunyoda faqat yer bilan osmonni Xudo yaratgan xolos, qolgan hamma narsa Xitoyda qilingan. Qaraylar, o'sha paytda ham mana shu, demak, monumentga eng asosiy bo'lgan o'sha toshlardan biri bu aynan o'sha Xitoylardan sovg'a qilingan toshlar edi. O'z vaqtida bu, demak, joy dunyodagi eng baland deb hisoblanardi. Nima uchun? Chunki Eiffel minorasi qurilishdan oldin eng baland deb hisoblangan. Keyin esa 2-chi o'rinda, keyin 3-chi o'rinda, 4-chi o'rinda pastga tushib ketgan. Endi buni qurilish stili bu Misrda obeliski deyiladi. Misr obeliski stili bo'yicha bu dunyodagi eng baland joy deb hisoblanadi. Endi buni atrofini yaxshilab qaranglar. Agarda mana shu yerda Washingtonda hamma narsa unchalik uzoq emas. Masalan, mana Oq uy. Mana marhamat, Donald Trump o'tiradigan joy. Marhamat. Agar bu yo'lni qaraydigan bo'lsanglar, bu Avram Linkolnni memorial kompleksi. Amerika Qo'shma Shtatlarini 16-chi prezidenti. Ya'ni Washingtonda shuni yaxshi. Barcha tarixiy o'sha yodgorliklar va chiroyli bo'lgan haykallar,
unchalik uzoq joyda joylashmagan. Bemalol tomosha qilsa bo'ladi. Washingtonda menga nima siyohim edi? Bu yerda hali magazinlar, hali keyin ovqat masalasini sotib olish juda ham qiyin. Shunga bu yerga birinchi marta emas, o'sha birinchi marta kelgan paytimda rosa qiynalgandim. Hozir mana o'zim bilan bir sumka ovqat olib kelganman. Shunga sizlarga maslahatim, kim Washingtonga keladigan bo'lsa, o'zingizlar bilan oziq ovqatingizni olib kelinglar, bo'lmasam qiynalib qolasizlar. Bu yerda ko'proq o'sha davlat hukumatlari binolari, bu yerda Pentagon, bu yerda FBI, ya'ni FBR, Oq uy, hammasi shu yerda. Shuning uchun bo'lsa kerak, bu yerda o'sha demak, oziq ovqatlar bilan bog'liq bo'lgan magazinlar, restoranlar kamroq. Demak, mana shu yerda, mana shu Jorj Washingtonning monumentini, demak, ko'plab kinolar, Gollivud kinolari ishlatgan. Masalan, Forrest Gump, yoki Люди X, House of Cards, ya'ni kartochkali domik degan mashhur bo'lgan serial. O'shalar ko'plab kinolarni aynan mana shu kompleksni ishlatgan holda olishgan. Qani sizlar eslab ko'ringlarchi, qaysi kinolarda sizlar mana shu Washington nomidagi monumentni ko'rgansizlar? Iltimos, sharhlarni mana shu videoning tagida qoldiringlar. Qaysi kinolarda mana shu demak, sarujeniyani ko'rgansizlar? Iltimos, men siz mazza qilib o'qiyman va har biriga javob berib, har bir bo'yicha alohida sizlar bilan suhbat quramiz. Demak, mana shu rolikni tugatishdan oldin men Jorj Washingtonning bir gapini eslamoqchi edim. U shunday degan: hamma bilan hamisha yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qiling, lekin hammani ham o'z yaqiningizga keltirmang. Hammani ham do'st deb bilmang. O'sha kimlarni do'st deb o'ylagan bo'lsangiz, ularni birinchi o'rinda yaxshilab tekshirib, sinovlardan o'tkizib, keyin bir xulosaga keling. Chunki do'stlik bu xuddi bir o'sayotgan gulga o'xshaydi. Uni nafaqatgina parvarish qilish kerak, ba'zida demak, tekshiruvlardan o'tkazib turish kerak. O'shandagina u haqiqiy do'stlik bo'ladi va u do'stlik abadiy bo'lishi mumkin degan edi o'z vaqtida Jorj Washington. Mana shu rolik sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos laykilarni ayamanglar, dislayklar bilan adashtirib yubormagan holda. Va bir juda ham yaxshi bir qadrdonimiz yaqinda sharh sifatida yozib yubordi menga: layk bosmaganini telefoni portlab ketsin. Endi men bu narsani aytmayman sizlarga, lekin men o'ylaymanki, sizlar shundoq ham layk bosasizlar va mana shu videolarni har kuni men sizlarga qo'yib beraman. Bularni har bir chiqayotgan paytda xabar topishinglarni xohlasanglar, demak, mana shu videoning tagida bir qizil nuqta bor, podpisatsiya deb yozilgan. O'sha podpisatsiyaga shundoq bosib qo'ysanglar, yonida bir unda kolkolchik ham bor, o'shani ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar yangi video qo'ygan paytimda sizlarga alohida bir uvidomlenya keladi va bemalol mana videolarimni tomosha qilishingiz mumkin. Aytgancha, Washingtonda yana qayerini tomosha qilmoqchisizlar, qadrli do'stlar? O'shalarni ham menga sharh sifatida mana shu videoga qoldirishingiz mumkin. Demak, agarda mana shu video yoqqan bo'lsa, layklarni bosib, kanalimga Mr. Otabek TV deb nomlangan kanalimga bemalol obuna bo'lishingiz mumkin. Ko'rishguncha, salomat bo'linglar, omad.